Ma'naviyat va ma'rifat tushunchasi keng qamrovli bo'lib, kishining aqli zakovati ruhiy dunyosini, olam haqidagi falsafiy, siyosiy, huquqiy, axloqiy, estetik, diniy va boshqa qarashlarini, tasavvurlarini, bir-birlariga, oilaga bo'lgan munosabatlarini, o'zlarining aqliy mehnati natijalarini va o'zlikni anglashlarini ifodalaydi. Ayni shu maqsadni ko'zlab tashkil etilayotgan Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi apparati shaxsiy tarkibi uchun navbatdagi ma'naviyat va ma'rifat darsi tanqidiy tahlil, qat'iy tartib, intizom va shaxsiy javobgarlik bosh mezon mavzusida bo'lib o'tdi. Unda ma'ruzachi Andijon Davlat universiteti milliy g'oya huquq ta'lim kafedrasi katta o'qituvchisi Manzuraxon Sodiqova tomonidan bugungi kunda davlatimiz rahbari boshchiligida ichki ishlar organlarida xodimlarni xalqqa yaqinlashtirish, el dardi va tashvishi bilan yashashga, xizmat qilishga qaratilgan tub islohotlar amalga oshirilayotganligi, ushbu jarayon birinchi navbatda fuqarolarning huquq va erkinliklari, qonuniy manfaatlari va davlatning xavfsizligini ta'minlashga qaratilganligi bilan ahamiyatli ekanligi ta'kidlandi. Shuningdek, tizimda xizmat intizomi va qonuniylikni mustahkamlash borasida jamoatchilik ta'siridan samarali foydalanishga qaratilgan bir qator amaliy chora-tadbirlar o'z samarasini berayotganligi, bunday ishlarni kelgusida yanada takomillashtirish lozimligi to'g'risida fikr-mulohazalar bildirib o'tildi. Ma'rifat soati davomida boshqarma boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov tomonidan Ichki ishlar vazirligi va boshqarma boshlig'ining tegishli buyruq va ko'rsatmalari o'qib eshitilib, xodimlar o'rtasida xizmat intizomi va qonun qonuniylikka qat'iy amal qilish, korrupsion holatlarga yo'l qo'ymaslik, shaxsiy tarkibning o'z xizmat vazifalariga vijdonan yondashishlari kerakligi bo'yicha ko'rsatma va topshiriqlar berildi. Ma'rifat soati so'ngida bir guruh xodimlarga navbatdagi maxsus unvonlar topshirilib, shaxsiy tarkib e'tiboriga O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi tomonidan tayyorlangan tahlilnoma tahliliy ko'rsatuvi namoyish etildi.